Dua kılayım usta. Xudo fayz bersin iloyim. Hammamizni shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga yetsin iloyim. Qo'ldan kelgancha. Ha, rahmat. Avvalambor. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar. Bugungi yoshlar baxtli bo'lsin. Shu yoshlarni shaniga bir qarsangni balarroq chalib qo'yasizlar. Bu yerda mana ustozimiz kelganlar. Tojikistondan Qodir aka umringizga bo'lsin. Xursamiz juda ham. 1.5 soat deganda o'tib keldim mana shu qolmalondan. Sog' bo'linglar. Umringizga bo'lsin. Mana shu kelgin deb yugurib keldim. Umringizga bo'lsin ustoz. Xo'p. Bugün kuşni kışlar kelin keldi yar yar bora olmayman uyoqqa o'ltiraman zor zor yar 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 onam aytar zerikme oğlum toyga bar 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 olmayman onajam orqlaman or or ya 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 shu tufayli shu tufayli bag'rimda uzilgandir tarta yar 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 yar